O'sha Zimmer E9 modelimizni prosa так hozir yoritishini ko'rsatib o'tamiz. Bu nastroyka qilgan holatda ahamiyat beramiz. Mana chetidagi palasasi mana ko'rsan, ikkita oynada yopishib turibdi. Bu narsa любой mashinada bo'ladi. Bu realni yoritishi. Bu o'sha to'g'ri nastroyka qilingan holatda sizlar uchun o'sha ham mokri, ham quruq, ham mokri ideal shiketgan yetmaganiga qoram yog'ayapti. Так, mana realni effekti bu. Qorong'i joyga kirganingizda. Так, xudo xolasi, hozir salon ichida tonirovka salon anaqasida yo'q. Так, hozir mashinani ichidan ko'rsataman. Bu salonning ichidan yoritishi. Mana shu holatda ko'rdim salonda, o'chiramiz. Yoqamiz. Rosan effektini. Так, bizning iloji boricha sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Kadrlarni uzmasdan, montaj qilmasdan prямой kadr Instagram, YouTube kanalimizga qo'yishga. Так, bu Zimmer E9 Pro versiyasini ustunovka qilingan i nastroyka qilingan holati Captiva 4 avtomobilida. Bilijnik farasi. Также Gentra avtomobilida ham, ya'ni Amerikanka farada ham xudo xolisi mashinaqa yoritish bo'ladi.